Assalomu alaykum aziz do'stlar, Orient Motors'dan e'tiboringizga yangi Genesis G80 avtomobilining elektr quvvatida harakatlanuvchi versiyasini havola etamiz. Bu avtomobil 370 tot kuchiga ega bo'lgan elektr dvigatellari bilan jihozlangan. 0 dan 100 km/soatgacha 49 sekundda tezlanadi. Akkumulyator quvvat zaxirasi 427 km'ni tashkil etadi. Avtomobil tomiga maxsus quyoshdan zaryad olish panellari o'rnatilgan. Avtomobil ichki qismi to'liq qora charm bilan jihozlangan. O'rindiqlar elektroprivodda isitish, sovutish, eslab qolish hamda massaj funksiyalariga ega. Multifunksional rul burulimiz ham isitish funksiyasiga ega. Klimat kontrol, adaptiv kruiz kontrol, Distronic, 360 градус камера, автопарковка, масофадан автомобильни boshqarish funksiyasi va orqa o'rindiqlar isitish funksiyalari bilan jihozlangan. Undan tashqari yana juda ham ko'p qiziqarli funksiyalarga ega avtomobil. Bu avtomobil haqida endi ko'proq ma'lumot berib bo'lish uchun barchangizni Orient Motors'ga taklif qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.